Salom barchaga, bugun sizlar bilan Redragon kompaniyasi tomonidan ishlab chiqilgan, ya'ni umuman bir boshqachangi modelni obzor qilamiz. Ya'ni Redragon kompaniyasi tomonidan ishlab chiqilgan va hozircha yagona model hisoblangan soundbar haqida gaplashamiz. Kelinglar, birinchi ushbu soundbar haqida gapirishdan oldin uni unboxing qilib olamiz, qadoq tarkibi bilan tanishamiz, kompyuterga ulab haqiqatdan ovozlarini qanaqa chiqishini test qilib ko'ramiz. Hozircha beradigan ma'lumotim ikkita qo'shilgan dinamikdan iborat. Ochib ko'ramiz endi. Xo'p, qadoq tarkibi bilan tanishadigan bo'lsak, mana bunaqangi ajoyib o'zini kichkinagina, mana yopishtirsangiz bo'ladigan har xil anaqangi naklaykachalari bor ekan, kichkina-kichkina o'zingizga xohlagan joylarga olib yopishtirsangiz bo'ladi, kompyutergami, xonangizgami, qo'llanmasi va o'sha biz kutgan kolonkasi, mana ajoyib soundbar. Hop, korobkalarini, bularini pastga qo'yib turamiz. Hop, dizayn haqida gapiradigan bo'lsam, prosta bomba. Bunga sabab chiroyli o'zini dizayni va pastda sirpanib ketmasligi uchun to'laqonli uzun shaklda qo'yilgan rezinkasi bor ekan. Mana ekan, stolga qo'ysangiz ham unaqa sirg'anib ketmaydi. Undan tashqari chiroyli karbon ko'rinishga ega bo'lgan plastik korpus va oldi temir setkadan iborat va ovozni past baland qilish knopkasi o'rin olgan. Nima uchun bu kolonka menga oldindan qiziq tuyuldi? Chunki bu soundbar, ya'ni ikkita tarafga qo'yib joylab turmaydi. Shunda monitorlarni tegiga qo'ysangiz, bemalol mazza qilib ixtiyor ishlarga ishlatsangiz bo'ladi. Undan tashqari, ana ovoz baland qilib ishlatadigan bo'lmasangiz, ana qanaqadir musiqalarni, nimalarni jinnisi bo'lmasangiz, sizlarga kino uchun ham, abuchenalar ko'rish uchun ham nima eshitmoqchi bo'lsangiz, bemalol uy sharoitida ham, ofis sharoitida ham, o'yinlar uchun ham bemalol yetib ortadi. Xo'p, ushbu soundbarimiz kompyuterga qanaqa ulanadi deydigan bo'lsak, bitta shu USB va 3.5 mm audio jack orqali xohlasangiz noutbukka, xohlasangiz shaxsiy kompyuterga ulab mazza qilib ishlatsangiz bo'ladi. Hozir biz buni noutbukka ulab olamiz. Xo'p, ana biz hozir buni noutbukka ulab oldik. Ana endi kolonkamizni yoqib ko'ramiz. Yoqib ko'radigan bo'lsak, mana bu yerda hatto hamda chiroyli o'zini podsvetkasi bilan ovoz past baland qo'yotganda qatga kelayotganligicha ko'rsatib turadi mana bu yerda. Mana bitta chiroyli o'zini podsvetkasi kolonkani tagida chiroyli bo'lib anaqa yonib turadi. Mana. Hozir kelinglar, birorta shu soundni o'zimizning kanalda bor zborkamda audiosini qo'yib ko'ramiz. Sound qo'yilgandagi menga hozir mikrofonda sizlarga boshqacha eshitilayotgan bo'lishi mumkin, lekin hayotda to'g'risi menga ancha yaxshi va приятный eshitilayotdi. Ovozni eng maksimumga qo'yganimda ham ana kolonka tizit qilib, ana plastmassalar qimirlab yo bir narsa bo'lib qolmayapti. Ya'ni ovoz ana tiniqligini saqlab qoldi, to'g'rani professionalli kolonkalarga o'xshab dahshat chiqaryapti demayman, lekin uy sharoitida ishlatishga umuman mazza qilib ishlatishga yetib ortadigan darajada ovozni chiqarib beryapti. Undan keyin, hop, ushbu kolonkamiz endi keyingi afzalliklari keladigan bo'lsak, buni tagidagi shu RGB podsvetkasini rangini o'sha sensor yordamida o'zgartirishimiz mumkin. Ya'ni yuqori qismida joylashgan Redragon kompaniyasining logotipi bor. Ana xuddi shu joyda o'zini maxsus sensori bor. O'sha sensorga tegadigan bo'lsak, mana uni tagidagi podsvetkalarini o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi. Mana misol uchun hozir shunaqangi rejimi borki, ovozga qarab podsvetkaning rangi o'zgaradi. Ushbu kolonkamizni har bitta dinamiki 3 vatt bo'lishiga qaramasdan, lekin ancha-muncha sifatli ovoz va sifatli o'sha bassni bera oladi. Ana endi sound eshitib ko'rgan bo'lsa, endi birorta misol kino yoki o'sha YouTube'da birorta video ko'rmoqchi bo'lsangizlar, birorta videoni qo'yib ko'ramiz boshqa ovozini eshitib ko'rishingiz uchun. Aynan o'zimni videomni qo'yib ko'raman, ovozini eshitib ko'rasizlar. Boshlab bemalol xarid qilishingiz mumkin. Dastur uchun eng kamida 8 GB operatsiya kerak, uni bemalol ishlataman deydigan modeli sizlardan
Mana ovozni sifat haqida gapiradigan bo'lsam, mikrofonda hozir umuman boshqacha eshitilishi mumkin, lekin hayotda eshitadigan bo'lsak, ovozni har birta o'zini o'rta va yuqori chastotalar hammasi o'z joyida turibdi. Ana endi o'yin uchun, ya'ni o'yinga bemalol ishlatsa bo'ladimi deydiganlar uchun ham hozir mana YouTube'dan CS:GO, ya'ni Counter Strike Go o'yinini qo'yib ko'ramiz, ovozi qanaqa eshitilar ekan o'yin payti. Xo'p, mana o'yinda ovozini eshitib ko'rib ham etishim mumkinki, bemalol ushbu kolonkani o'rtacha ishdagi ham, uyga ham, ofisga ham, ixtiyoriy boshqa ishlarni barchasiga bemalol olib, ushbu kolonkani ishlatsangiz bo'ladi. Ushbu kolonkaning narxi 19 dollar, pastga tushayotgan bo'lsa Telegram kanal orqali bog'lanib, bemalol xarid qilsangiz bo'ladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Charchamanglar, sog' bo'linglar. Sizlar bilan keyingi videoda ko'rishguncha. Premiere Pro Zoro 2. Siz bilan montaj haqida jiddiy gaplashamiz. 53'te video, 18 soatdan ortiqroq dars. O'zbek tilidagi birinchi mukammal to'liq darslik. Endi sotuvda. Batafsil YouTube kanalimizda.